Hujum chizig'idagi eng asosiy futbolchi baribir va bizning darvozabonimiz ushbu to'pga hozir qarshilik ko'rsatadi. Balkim olar, seyf qilar, hayron qoldirar hammani. Saralashda ikkita seyf ko'rgandik. Ruxsat. Oh, sal qoldi. Qaytargandi-yu, faqat Yarimta gol bo'ldi. Chunki va yarimta seyf bo'ldi. A'zoda to'g'ri qo'li. Lekin keyingi epizodchi. Tashqarida deyishi ham mumkin ekanda. Birinchisini agar inobatga olsa, unda penalti emas. Lekin ikkinchisi mana bu penalti. Urib yuborganichi. O'zi berish kerak. Ikkinchi qavatda kurashishga. Hatto Niderlandiya o'ynayotgan bo'lsa ham ikkinchi qavatda urib oladi deb hisoblashyapti. Xo'sh, bitta Doston. Voy, yana Doston. Sherzod shu yerdan. Doston. Shu yerdan. Yo'q, kombinatsiya. Mazgavoy. Yaxshi imkoniyat. Igor, Igor, Igor! Bir gol. O'yindan urdik Niderlandiyaga. Yaxshi. Ana hujum va ana hujumchimiz. Igor epizodni topda bitta teginishda hal qildi o'z uslubida. Qoyil. Himoyada yotib olmaydimi Gollandiya deganlari, biz vaziyatdan foydalanamiz. Endi maqtansa bo'ladigan gol urib oldik. Maqta hozir ayni vaqtda emotsiyalarni chiqarib olaylik biz ham. Penaltini evaziga olgan vaziyatimiz. Ikkita o'yindan beri kutayotgan golimizda emotsiyalarni chiqarib olaylik do'stlar, to'g'ri tushunasiz. Ya bu arziydi. Ajoyib, ajoyib. Yo, offside. Zo'r. Hammasi yaxshi o'ynaldi va raqib oyog'ida keldi. Qoyil Samervil. 1-1. Xo'sh, endi Niderlandiya nima qiladi degan savol. Aqlli o'ynaganini qarang, Sergeyev darvozabonni kar. Zarba yo'llandi va noto'g'ri tepdi deyapti. Ko'raylik buni ham bir. Endi ikkita penalti bilan yutdilar endi. Ketishi mumkin Niderlandiya. Nimaga e'tiroz bildirdi hozir? Sakrab turdi, tepdimi bir qanaqadir? Yo'q. Hammasi joyida. Tayanch oyog'i ko'tarilib ketmadimi oxiri? Mana bu yerda hop.